salom do'stlar barcha yoshligida multfilm ko'rgan keling bugun taniqlil multfilmlardan biri chaqmaq makfin multfilmidagi xatolarni birgalikda ko'rib chiqamiz agar siz tayyor bo'lsangiz biz video rolikni boshladik video boshida bizni qayiq ichidagi mashina qarshi oladi uning yonida setkadan yasalgan qo'ralar bor eng uzuniga e'tibor bering keyingi kadrda esa uzun qo'ra qayergadir yo'qolib qoldi mashina katta tezlikda qayiq oxiriga bordi uning oldida sariq liniya bor lekin uni u bosmadi yaqindan ko'rsatilganda esa uni bosib turganini ko'rishingiz mumkin orqadan ko'rsatganda yana bosib turgani yo'q yana liniya bu safar oq liniyaga qarang oldindan ko'rsatganda liniya g'oyib bo'ldi metr buzilib qolgan do'stini shatakka olib ketayapti. u tepalikka qarab yurdi orqada qandaydir belgi bor lekin u sekin yo'qoldi metr makvinni ko'rib qolganida yo'l belgisi yana paydo bo'lib qoldi stul ustidagi gulga qaraymiz u gul maishan oldida orqadan ko'rsatilganda gul stulning boshqa tomonida paydo bo'lib qoldi fil va holli ikkinchi etajga borib to'xtaydi filning yonida qora narsa bor kamera yaqinlashganda esa u yo'q metr bagajini suv bilan to'ldirib oladi biroq u мороженой yeb bo'lib makfinni ko'rib qolib uning yoniga haydaydi lekin ortida suv yo'q fil va hali bir biriga yaqin turibdi orqadan qarasak ular uzoq qaytadan ko'rsatganda ular yana yaqin shunday qilib o'zgaraveradi д ж eshikdan qaraganda metrning yonida bir mashina bor kameraga yaqinlashganda esa oldinda turib bir nimalar deb gapiryapti metrni mashina bagajiga kirgizishdi metr oldinroqda turibdi a uning ko'zi bilan qaraganda esa uzoqda turibdi metrning eshigidan naklinka izi bor boshqa kadrda desa, u top toza filmdan qora raketalar chiqadi lekin magnitga yopishganida ular oq bir mashina kamerani sot orqasiga chiqaradi lekin uzoqdan ko'rsatilganda kamera yo'q bu sochiq boshida qayerda turganiga qarang endi mana o'zingiz solishtiring двигатель с моего фото Абсолютное сходство. Как этот меня абсолютнехso'ngida ta, o'ng tarafda <tune> qora <theme> politsiyachi bor bir necha sekunddan keyin u o'zgardi sizlarga yana bitta xato qoldirdim javobini kommentariyada kutaman do'stlar shu bilan videol ham yakun yasaymiz agar videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa albatta kanalga obuna bo'lib videorolikka layk like bosib do'stlaringizga jo'natishni ham unutmang biz siz bilan xayrlashmaymiz ko'rishguncha deb qolamiz